670 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab tayyorlab установка qilib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Darvozalarimizni arzonlarini so'ragan akalarimiz uchun arzonroq darvozalarimizni bugungi обзор imizda yoritib beramiz. Darvozamiz штамповка variant, бюджетный variantdagi tayyor bo'lgan darvoza. Стойка lariga 8 ga 6 pastlari швеллер, лист lari 1 3lik, xudo xolasa, ideal holatda tayyor. Ruchkalariga bitta ahamiyat berib qo'yasiz, нержавейка lariga ham bitta ahamiyat berib qo'yasiz. Ideal holatda tayyor bo'lgan. Ushbu ko'rib turgan darvozangiz краска larga 3 yildan 5 yilgacha joyiga qarab garantiyasini beramiz. 1 kvadrat metri 670 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab tayyorlab установка qilib beramiz. Keyingi darvozamizni обзор qilamiz. Keyingi darvozamiz ham gibrid fason darvoza. Bu yil juda ommalashdi bu darvozamiz. Darvozamiz eniga 315, balandligi 360 размер da bo'lgan. 1 kvadrat metr 720 ming so'mdan 1 3lik лист da, taglari швеллер, турецкий стимул замок lari bilan, xudo xolasa, O'zbekiston bo'ylab yetkazish, o'rnatish, o'lchash xizmatlari mutlaqo bepul. Kimga shunday byudjet variantdagi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga aloqa chiqishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mehnatimizni qadrlagan holatda albatta layk bosish esdan chiqmasin. Charchamanglar.